Har qanday gilam mahsulotlarni topishinglar mumkin va har qanday razmerda. Uyingiz necha razmer bo'lishidan qat'iy nazar bizda bemalol topishinglar mumkin. Xo'p, masalan, mana ko'rishinglar mumkin gilamlarimiz. Bu gilamlarimiz 3 metr. Mana shu yergadir. Mana shu yergadir 3 metr. Xo'p, bu yoqlarimiz 5 metrdan boshlab to 7 metrgadir bo'lgan gilamlarimiz, ya'ni mana bu gilamlarimiz, mana shu gilamlarimiz va mana bular 7 metr. Ha, bular bo'lsa kichkina. Bular 2 metr. 2 metrlik gilamlarimiz. Mana bular bo'lsa to'ybob deydi biz andijonchasiga. Sizlar nima deyishini pastga yozib ketinglar. Shisha shisha bo'lib qoldim, uzr olma. Kimdir negativ bildirsa. Hop, bemalol bizga aloqaga chiqaverasizlar.